Ozodalik va sarishtalik har bir hudud sifatiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Poytaxtimizda yangi binolar ko'paygani barobarda aholi zichligi ortib boryapti. Bu esa shaharni toza saqlash masalasini ikki karra murakkablashtirmoqda. Boz ustiga ba'zi hududlarda fuqarolarning o'zi ham chiqindilarni noo'rin joylarga tashlab ketishmoqda. Xo'sh, nega? Balki chiqindi qutilari, urnalar poytaxtda yetarli emasdir. Buni kim nazoratga olgan? Chiqindini qayta ishlash masalasi qoniqarli holatdami? Azizaxon Ilyosxon va ushbu savollarga javob izladi. Albatta barchamizning toza va ozoda joyda yashash, ishlash, sayr qilishga haqqimiz bor. Ammo bugun Toshkentning ba'zi hududlariga nazar solarkanmiz, chiqindiga ko'milib qolayotgan ko'chalarni ko'rib, shahar qo'rqiga putur yetayotganini sezamiz. Shubhasiz obodonlashtirish xodimlari tinimsiz mehnatda bo'lib, har bir joyni toza saqlashga urinishadi. Ammo qarz ikki qo'ldan chiqadi. Ayrim fuqarolarning atrof muhitga yetkazayotgan zararli odatlar tufayli joylar tizimli obodonlashtirilishiga qaramay, ko'chalar yana plastik idishlar, paketlar, qog'ozlar va ishlatilgan tibbiy niqoblarga to'lib boryapti. Masalan, mendagi ushbu tibbiy niqobdan foydalanish muddati tugadi. Albatta, men uni yechishim, tashlab yuborishim kerak. Hozir biz Navoiy ko'chasidamiz, lekin ko'rib turganingizdek, 200 metr masofani bosib o'tdik hamki, urnalarni uchratmadik. Chiqindi qutilari yetarli emas. Chiqindi qutilarining o'rnatilishi va ularni nazorat qilib turishga kim mas'ul degan savolga O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va Atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi mas'ullaridan javob oldik. Bozorlarda bozor ma'muriyatlari, ko'p qavatli uylarda ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatuvchi shirkat egalari, markaziy ko'chalarga obodonlashtirish boshqarmalari, sanitar tozalikni ta'minlash va urnalarni o'rnatish talabi qo'yilgan. Markaziy ko'chalarda har 200-250 metr oraliqda bo'lish kerak. Hududlardagi inspektorlarimiz, inspeksiyalarimiz shu hudud egalariga ogohlantirishlar berishadi. O'z vaqtida urnalarni bilan ta'minlash va tozalikni saqlash ta'minlash bo'yicha. Bu ushbu talablar bajarilmaganda esa o'rnatilgan tartibda ma'muriy javobgarlik choralarini ko'rishga majbur bo'linadi. Shahar hududi kengayib, aholi soni oshib borishi oqibatida chiqindi miqdori ham ortib borishda davom etyapti. Shu o'rinda yana bir qancha savollar o'rtaga chiqadi. Bizda chiqindini qayta ishlash qay darajada yo'lga qo'yilgan va bunday korxonalar o'zi yetarlimi? Bunday murakkab faoliyat bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga qanday imtiyozlar beriladi? Hozir kunda eng katta imtiyoz mana o'tgan yili sentabr oyida hurmatli prezidentimizni 48-45 soniyalik qarorlar qabul qilindi. Ushbu qaror doirasida biz sanitar tozalash xizmatlari ko'rsatish uchun hududlarni sanitar korxonalarga, tadbirkorlarga davlat xususiy sheriklik asosida biriktirib beryapmiz. Bundagi eng asosiy nimalardan biri bu tadbirkorlarga davlat ulushi, ya'ni hududlardagi maishiy chiqindi yig'ish maydonlari, konteynerlar, bino inshootlar, poligonlar uzoq muddatga beg'araz foydalanish uchun beriladi va maxsus texnikalar 7 yilga pulini bo'lib to'lash uchun beriladi. Davlat xususiy sheriklik tadbirkorlardan esa o'z vaqtida chiqindilarni saralash, qayta ishlash tizimlarini yaratish majburiyati qo'yiladi. Chiqindilarni saralash, qayta ishlash uskunalarini O'zbekistonga olib kiritgan tadbirkorlarga esa yer solig'i, bojxona to'lovlaridan ozod qilish kabi imtiyozlar qo'llanilgan. Ushbu imtiyozlardan foydalanadigan tadbirkorlar ko'paygunicha esa har bir hududga mas'ullar va albatta fuqarolar o'z atrof muhitimizni ozoda saqlashga harakat qilishimiz lozim. Azizaxon Ilyosxon va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.